Ada cansız da gapim bor edi. Gapir, nima gapim bor? Hamma o'rtalarim, ada senga velosiped olib berdim. Men qo'shnilar ekan uchiyurman, yana sizning yenasi ham yo'q. Bitta velosiped olib bering, adajon. Qanaqa velosiped? Pulli sipirib olganmanmi? Bor yoqol ko'zim ko'rinmi? Aja, yaxshi bo'lsa bor, velosipeding uchib tur. Akajon, assalomu alaykum. Necha yilim bor shuvas? Ko'rmaysanmi, mamma zumrisha menga kel, velosiped olib bering deydi. Nima men unga velosiped olib berish uchun ishlayapmanmi? Ey akajonim, olib bersiz, o'g'lingiz uchun olib berasiz. Baba hamma narsani tashlab ketamiz bu dunyodan akajon. Aralashma mening ishimga, hech narsani tashlab ketmayman. Akajon yaxshimisiz? Oldingiz kelishimdan maqsad qo'shningiz uyonib ketibdi. Begina mahallali yordam puli yig'ishayotgan ekan. Sharoitingiz yaxshi bo'lsa, yon qo'shningiz bo'lsa, yordam bersiz bo'lardi. Uni uyongan bo'lsa, menda nima ayb? Unga yordam berish uchun pul topmanmanmi? Eh, akajonim, bir kun kelib hamma narsani tashlab ketamiz. Namuncha qizg'anchusiz. Sizga qanaqa isbotlab beray bu narsani? Vaqilli maqsad narsani tashlab ketmayman. Baribir menga hech narsani isbotlab bera olmaysan. Bor yo'qol ko'zim ko'rinma. Eh, akajonim, to'g'ri aytarkansan. Bu dunyoda hamma narsani tashlab ketar ekan biz. Bu narsani sen menga o'liming bilan isbotlading. Joying jannatdan bo'lsin.